Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli obunachilar. Biz bugun prezidentimiz Shavkat Miromonovichni, viloyat hokimi Ustoz Qo'shoqboyevni shu Marhamat tumanining bir chekka qishlog'i, bu yerdan chekka qishloq boshlanadi. Shu adirlik joyga asfalt qilib berganligi to'g'risida sizlarga aytmoqchimiz. Ushbu yo'l mana shu sanatoriyani 2007-yil sotib olgan bo'lsam, mana shu joyda post turar edi. Chet mamlakatdan odam olib kelish qiyin bo'lardi. Lekin o'sha paytda ham davolanayotgan bemorlarimizni 60% chet ellik bo'lardi. Shavkat Miromonovich prezidentimiz kelgandan keyin bizda shu chet ellik mehmonlarni qabul qilish uchun raqamli texnologiyalar kiritildi va bu yer mehmonxona dasturi. Avvallari shu mehmonxona dasturi yo'q edi. O'zimiz o yerga borib, bemorni pasportini olib, uni ro'yxatga qo'yar edik va bu juda ko'p vaqtimizni olardi. Mana bu joydagi post bo'lsa, postda endi har xil odam turadi. Nimaga bu yerga kelib dam olyapti, chet eldan kelmasin degan, endi tushunmagan ba'zi bir ishchilar bo'ladi, shunaqalar. Hozir mana biz eksportyor tashkilot sifatida chiqqanimizdan keyin mana shu yo'limizni asfalt qilib berdi. Bu 4 kilometrlik yo'l. Mana shu Asaka tuman hokimiga, xususan Marhamat tuman hokimiga minnatdorchilik bildiramiz. Bu yerda endi o'zgarishlar qilib, yo'l ko'rsatkichlarimizni yangilash hozir reja qilinyapti. Bu yo'l juda ham qiyin yo'l edi. Vaholanki aholi ko'p keladi. Aholi nimaga ko'p keladi desanglar, agar ko'rinsa tepada sanatoriya turibdi, biz bu yo'lni tuzatib bering deb murojaat qilmadik. O'zlari shu nima deydi, o'zlari chiqib shu qilib beramiz deb tashabbus bildirishdi shu yerdagi hokimiyat vakillari va bu uchun prezidentimizga, Shavkat Miromonovichga va viloyat hokimiga Ustoz Qo'shoqboyevga minnatdorchilik bildiramiz. Biz may oyida 675 ta chet ellik qabul qildik. Chet elliklar asosan Sog'lom turmush klinikasiga kelib, tekshiruvlardan o'tib, diagnozni aniqlashgandan keyin ular qayerda davolanishni o'zlari tanlaydi. Yo Xudoyberdiyev MCJ toza havo sihatgohida, bu mana 2 kilometr tepada va yoki demak Sog'lom turmush klinikasida yoki sportli tibbiyot klinik bazasida davolanishlari mumkin. Yer mehmonxona dasturida may oyida 220 dan ortiq bemor kelgan bo'lsa, endi bu dasturga kirmasdan boshqa joyda qarindoshlarnikiga tushib yoki 3 kunlik yoki 5 kunlik ro'yxatsiz, vizasiz o'tadigan imkoniyatlardan ko'rikdan o'tib ketganlar bor. Yo'l nihoyatda sifatli bo'lgan, biz qoyil qoldik, chunki bu yerda umuman yurib bo'lmasdi. Tuxum korobkasi ham undan betarroq edi. Chang, hozir mana shu narsa bo'lgandan keyin mahalliy aholidan kelish ko'paydi. Tepaga chiqqandan keyin ajoyib mo'jizaviy manzara, uchun mahalliy aholi bunga ko'p kelyapti. Xo'p, o'zimiz to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu eng yuqori ko'rsatkichmi? Yo'q. Kecha biz tahlil qilganimizda eng yuqori ko'rsatkich 2022-yilda bo'lgan ekan, bu 1 yilda 12 mingdan ortiqroq chet ellik kelgan ekan bizga. 23-yilda 11.700 ta chet ellik kelgani uchun O'zbek turizmda Sog'liqni saqlash vazirligining demak maxsus gramatalari va demak ko'krak nishonlari bilan biz mukofotlandik va hozirgi paytda asosiy ishimiz shu chet elliklar sonini ko'paytirish. Xo'p, yuringlar, asfaltlarni ko'rsatamiz va qanaqa manzaralar borligini sizlarga demak obunachilarga ko'rsatamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Biz hech ham o'ylamagandik, chunki bu yerda aholi punktlari yo'q. Asosiy katta tashkilotlardan faqat bizni demak Xudoyberdiyev MCJ toza havo sihatgohi, hozir toza havo sihatgohi demak yuridik jihatdan tasdiqlanish jarayonida. Xo'p,
toza havo brendi ostida nima uchun bu yer toza havo? Chunki bu yerga 200 ming tup demak igna-bargli daraxtlar ekilgan. Keyin adirligimiz sho'r adir bo'lgani uchun shu ertalabda tushgan shudring demak havo namlari maxsus ionlashib shu nurlar bilan birgalikda bu yerda o'sha manfiy ionlar, havoda manfiy ionlar miqdorini oshiradi va juda ko'p bemorlar zominga chet mamlakatlardan demak Qirg'iziston tog'lariga borganda ham yaxshiroq natija olayotganligini bizga aytishadi. Va buni bilgan demak mahalliy hokimiyat, demak viloyat hokimligi Mushtot Qo'shoqbovich va albatta prezidentimiz yaratib qo'ygan shart-sharoitlardan kelib chiqib mana shunaqa tez va sifatli asfalt qilib berdi. Endi mana ko'ryapsizlar, yo'limiz qanaqa tekis bo'lib qoldi. Buning oqibatida bu dengiz sathidan 700 metr balandlikdagi obyekt. 700 metr dengiz sathidan baland bo'ladi va juda ham tez ko'tarilamiz. Hozir mana ko'rasizlar ko'tarilish darajasini. 45 gradusga yaqin, 30 gradus desa bo'ladi. Tik ko'tarilish darajasi. Mana hozir boshlanadi va bu yerda mana toza havo ancha boshlandi. Chet elliklarimiz soni yana ko'paytiramiz. Bu oyga menimcha 800 yo 900 taga reja qo'yapmiz. Bu to'g'risida har oyda qancha chet ellik kelganini aytaman. Chet elliklarni endi uzoqdan kelgan chet elliklar bor va yaqin chet elliklar. Yaqin chet elliklarda bu mustaqil hamdo'stlik davlatlari. Bular Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya, Ozarbayjon, Turkmaniston. Hozir ayniqsa Rossiya fuqarolari ko'payib ketdi. 2000-yillarda 2022-yillarda Qozog'iston ko'p bo'lgan ekan. Hozir Rossiya ko'p. Rossiyani o'zini fuqarolari bor. Dog'istondan, Chechniyadan, Astrakhan, Krasnodar, Moskva, Podmoskva, Piter va ular ichida haqiqiy Rossiyani millatida, Rossiya o'lkasida yashovchi millatlar bilan bir qatorda shu Rossiyaga fuqaro bo'lgan Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari ham bor. Endi yana shuni aytib o'tish kerakki, uzoq mamlakatlardan kelish bu yil ozgina kamaydi. O'tgan yil Amerikadan ko'p kelgandi, Yevropadan ko'p kelgandi. Hozir ular virtual tarmoqda olishyapti. Chunki qandaydir yo'llarda muammolarimiz bor. Oshib ketdi yo'lkaralar deydimi, shunaqa deyishadi. Mana endi tepadagi manzarani ko'rasizlar. Mashina to'xtab bitta pastki manzarani ko'rib beringlarda, aholi ko'proq shu yerga to'planadi, chunki sanatoriya hududiga kirish, sanatoriyani ham ko'rsatamiz. Tozalab yig'ishtirish niyatida ozgina pul qilib qo'yganmiz. Ekologiyani ushlab turish uchun. Mana bu yerda mana hamma hudud ko'rinadi. Ko'ryaptimi? Xo'p, mana toza havo hududidamiz. Toza havo nihoyatda sanatoriyada dam olish sharoitlari, havo tozaligi uchun shu archalar ekilgan, tomchilab sug'orish, yomg'irlab sug'orish, bular hammasi amalga oshirilyapti. Mana asfalt yo'limiz yana bu yoqqa ham davom etyapti. Qarang, ko'rsatgan asfalt yo'lini. Chunki hozir asosan asfalt yo'li bo'yicha bo'ladi. Tushundingmi? Asfalt yo'li demak to shu Asakagacha yetib borish arafasida va bu yerda biz kelajakda kutyapmiz shu bu yerda Damaslar qaylanma shaklida harakatlanadi deb va bu avtomashinalarni ham oqimini bu yerda nima qiladi. Endi bu yerda yoz bo'lgani uchun bolakaylar cho'mildirishibdi. Men bola olib qo'yaver, muammo emas. Endi harakat qilyapmiz bularni ham kam nima qilishga, chunki sanatoriyani eshigini tagida jamoat joyi baribir tushuntirish qiyin bo'lyapti. Demak, ishlab turibdi. Shuning uchun rahbariyatimizga, prezidentga, Mushtot Qo'shoqbovichga shunchalik mana shu chekka joyda asfalt qilib bergani uchun chin minnatdorchilik bildiramiz. Ayniqsa chet elliklar shu bo'layotgan o'zgarishlardan xursand. Ayniqsa bundan 3-4 marta avval, 3-4 yil avval kelganlar, 3-4 martalab kelardik, qiynalardik, yo'l nihoyatda zo'r bo'lib qolibdi deb aytishyapti. Bu Rossiya fuqarolari, Qozog'iston fuqarolari va bu to'g'risidagi ma'lumotlarni biz sizlarga yetkazmoqchiman. Shifosi yo'q, kasallikni o'zi yo'q. Hamma kasallikni yengamiz, olg'a.